Assalomu alaykum ayrıcı dostlar. Bugünkü videomuz asal ayrıcılıkta daromad alış to'g'risida bo'ladi. Bu shuncha narsa mana ko'ryapmiz, o'rganyapmiz, mehnati bilan bo'lyapti hammasi. Albattaki mehnatni tagida rohat yotish kerak albatta. Shu daromad bilan o'lchanadi bu ishlarni hammasini tarozining ikkinchi pallasida. Birinci pallası o'sha mehnat bo'ladigan bo'lsa, aql bilan qilinadigan. İkinci pallası bu daromad. Daromad uchun qilinayotgan ishlar. Albatta bu haqida video qilishim kerak. Oldingi videolarimda aytganman, meni o'zimni daromadim haqida emas, aynan umumiy sifatda qancha daromad olsa bo'ladi asalarichilikda degan mavzuda bir video qilishni maqsad qildim. Bunda asal arıçılıkta avvalambor asalari oilasi sotib olasiz. Bu qanaqa bo'ladi? Boshida 4-5 oila olgan ma'qul. Hozirdan darro olgandan ertasi kun daromad bermaydi bu sohada. Ozgina o'rganish, tushuncha olish, ko'nikma olish, bilim olish bilan erishiladi daromadga. Demakki 4-5 ta oilani proba uchun, o'rganish uchun olinadi va saqlab boshlanadi. Asosan oila olish shu bahor oyida o'rik gullagandan keyin olinadi. Toki shu iyunni 10-15larigacha olsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Qishga kelib asalari oilasi sotib olish bu maqsadga muvofiq emas, chunki hech narsa o'rganmaysiz, faqat qishga ko'p qo'yasiz. Xatolar bilan kirib ketsa, oila qirilishi mumkin. Daromadi qanaqa bo'ladi? Daromad shu bahor oyida, may oylarida birinchi asal olinadi. İkinci asal iyun, keyin iyul, bazen avgust oyida ham asal olish mumkin. Bizani men o'zimni hududimdan, ya'ni Xorazm territoriyasi hududidan kelib chiqadigan bo'lsam, 2-3 marta, bazen 4 marta asal olish mumkin. Boshqa hududlarda ham xuddi shunaqa bo'lsa kerak. Chunki kuzatamiz, gaplashamiz, ularda ham shu 3-4 marta, birovlar 5 marta ham olishi mumkin. Asalari oilasida avvalambor kuchli bo'lishi kerak. Oila kuchli bo'lsa, siz daromad qilasiz. Oila kuchsiz bo'lsa, atvotka bo'lsa yoki boshqa holatlar bo'lsa, siz yaxshi daromad qila olmaysiz. Maqsad daromad olish bo'lgandan keyin maqsadga qarab intiladigan bo'lsak, shu kuchli oila saqlashga harakat qilishimiz kerak. Bitta oiladan bir olishda 3-4 ta romkadan asalni olganingizda 3 kilo, 4 kilo keladigan qilib olganingizda ham gidete 10-15 kilo asal bir alışta alışız mümkün. Bunaka ikili de. Lekin bittele de bose köbü rakam alış mümkün. Bir sezonda 20 kilodan 50 kilo geçe asal alıp bilesiz. Yani 3 mertte oganizde şu 10-15 kilodan çıkken deyem 40-45 kilo asal çıkadı. 3 mertte 4 mertte de birlerden köbü rakam, birden kem rakam. O'rta hisobda 50 kilo asal olish mumkin. Lekin bu ko'proq og'izda yuradi. Amalda lekin 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo sezoniga asal olayotganlar ham bor. Katta pastkala ko'p olmayapti. Mana O'zbekiston bo'yicha olayotgan bo'lsak, ko'pchiligi shu 20-30 kilodan to'g'ri tushadi, kelyapti deydi. Lekin haqiqatda agar mehnat qilib, kuchli oilalar bilan o'sha zamonaviy uslublardan foydalangan holda asalarichilik bilan shug'ullansa, demak unda 100 kilo, 150 kilo bir sezonda 150 kilogacha asal olish mumkin. Buni isboti o'sha mnogoetajni ruslar ko'proq mnogoetajni boqadi Rossiyada. Ular asalni bir marta oladi iyul oyida yoki avgustning boshida. Shu bilan bo'ldi, ular qishga kirib ketadi. Bir olishda 100 kilo, 150 kilo asal oladi. Kam 50 kilo. Bizga ham shu usullardan foydalanib ularni o'sha monogetajning usullariga o'tsak bo'ladi, lekin ko'chirish muammo. Uni ham o'ziga yarasha nivanslari bor, bu haqida ham video qilib qo'yaman. Daromad qilish masalasida o'sha asalga sotish mumkin. Ona ayri sotish mumkin, oila ko'paytirib oila sotish mumkin. 3 ta yo'nalishda daromad qilish mumkin. Ona ayri sutini ham sotish mumkin, bahor oyida bo'ladi. Narxlarini to'g'risi bilmayman, ona ayrini sütünü narxını bahordan kelib chiqib bo'ladi. Perga sotish mumkin. Mana 4 ta 5 ta narsa sotish mumkin. Pergani ham olishadi. Va asal olishadi. Asal,
birge ona eri aile eri ailesi satış mümkün. Yani şuna kadar daromadlarni qilish mümkün. Lekin bu öz-özüden erişilmeydi. Öz-özüden bo'lmaydi. Avvalan bor kuchli oila saqlash hisobiga bo'ladi. Keyin o'ziga yarasha xarajatlari ham bor. Ko'chirish xarajatlari. Asalarini shira keladigan, gulchan keladigan joyiga vaqtida ko'chirib turish kerak. Bu ham xarajat. Ariga kelib ketishingiz, mana misol uchun men benzindaman, kelib ketishim ham xarajat. Oddiy bir xarajat qiladigan bo'lsa, kelib ketish ham xarajat, borib kelishingiz, ariga keyin o'sha ko'chirishingiz vaqti kelganda kuz oyida sirop berishingiz, bahor oyida start boshlanganda sirop berishingiz, keyin har xil mana shu preparatlar ishlatib, kanaga qarshi, kasalliklarga qarshi kurashishingiz ham xarajat. Bitta oila misolda aytadigan bo'lsam, bitta oilani ko'chirish xarajati har hududni o'zidan kelib chiqadi. Preparat shakar beradigan bo'lsak, shakar xarajatini hisoblaydigan bo'lsam, 1 yillik erta bahor va kuzdagi xarajati 1 yilligi o'rtacha 10 kilo qo'yadigan bo'lsangiz, maksimum 10 kilo. Bitta oilaga 10 kilo shira beraman deb hisoblaganingizda ko'p ham berish mumkin. Bahorda hozir 5 kilo, kuzda 5 kilo berganingizda ham 10 kilo shakar xarajati bor. Preparat bitta oilaga 20 ming so'm atrofida preparat ketadi bir sezonga. Qarab tursangiz, agar kasal topmasa, kasal topsa xarajatingiz oshishi mumkin. Keyin romka xarajati. Mumkatak olinadi. Mumkatak yilda almashlanadi, 2 yilda bir almashlanadi. 2 yil, 3 yil uzoqi. Mumkatakni yarmini almashlaganda, boring 3dan 1ini almashla, 10tadan 3ta almashganda ham 10tadan 3ta almashganda 3tasini xarajati 12 mingdan o'rtacha romkasi bilan birga, selli o'sha rom detal, mumkatak, simi hamma xarajati bilan 12 mingdan tushdi deb hisoblaganingizda narx oshib borish hisobiga aytayapman. Bo'lmasa 8 ming, 10 ming atrofi bo'ladi. Bitta oilada 3 ga ko'paytirsak, deydi 40 ming so'm romkasiga ketadi. Demak, hisoblaymiz. 10 kilo shakaringiz 60 ming so'm. Keyin 20 ming so'm preparat 80 ming. Keyin yana ko'chirish 120. Aka romka 120 ming ro xarajat. Keyin ko'chirishingizga ham 10 ming ko'p qo'yganingizda o'rtacha endi o'sha oilalar soniga bo'lganda 10 mingdan 20 ming 20 ming o'rtasi tushganda shunda 100 150 mingga borib bormaydi xarajat. Agar yaxshi qarasangiz 100 mingdan 150 minggacha deb qabul qilaverasizlar. Endi asal olsangiz bitta oiladan 20 kilo asal olganingizda ham hozirgi narxga o'zingiz chamalaysiz. 10 kilosi misol uchun minimalni nech pul 40 mingdan bo'lganda ham 30 mingdan boring, 30 mingdan bo'lganda ham 10 kilosi 300 ming, 20 kilosi 600 ming so'm. 150 mingni ayirasiz, boring 200 ming ayira qoling, chunki bordi keldingiz ham qo'shib ayirganda ham 400 ming so'm har bir oilada daromad qilish mumkin. Bu men minimalni aytib turibman. Minimalni daromad, o'rtacha xarajat, maksimalni emas xarajat, o'rtacha hisobda 400 ming so'mdan daromad qilish mumkin. Lekin kuchli oila saqlagan holatda, mayda-chuyda, atvodka, kamchilik bilan saqlaydigan bo'lsangiz, demak, bu daromadni ko'rmaysiz. Xullas, bugungi videomiz shular haqida edi. Boshqa yana nima deya olaman? Asalni sotganda albatta halol bo'lish kerak, daromaddan 10% o'sha ehsonga berilishi kerak degan joylari bor. Kim amal qiladi, kim amal qilmaydi, buni o'zi biladi. Sotganda ham o'zingizni o'sha birinchi o'zingizni tanish bilishlaringizga sotsangiz, keyingi yillarga ham o'sha sizga klientski baza bo'lib turadi. Asal oilandan daromad olish uchun ko'chirish kerak. Bahorda, erta bahorda o'sha bog'larga olib borib qo'yiladi. May oyida keyin dalaga olib chiqiladi. Qumga, agar qum territoriyasida bo'lsangiz, qumga ham olib chiqib kelinadi aprel, may oylarida. Yoki to'qay, keyin dalaga olib chiqiladi. Daladan keyin aholi yashaydigan tomorqalar bo'ladi, mana katta-katta qishloq joylarida. O'sha tomorqa joylariga ham olib borsangiz, kuzda bir nimadir gullar hisobiga, nimadir o'simliklar, kuzgi o'simliklar hisobiga ozgina-ozgina gulchang bilan shira keladi. Shuni hisobiga bizlar arichilik bilan shug'ullanamiz. Ya'ni tabiatga bog'liq. Havo yaxshi bo'lib tursa,
suv mol ko'l bo'lib, hosil mol ko'l bo'lib, gul ko'p bo'ladigan bo'lsa, daromadingiz yaxshi bo'ladi. Agar pagoda bo'lmaydigan bo'lsa, gul o'simliklarda oqsash bo'ladigan bo'lsa, demak, bizda daromad yaxshi bo'lmaydi. Daromadni umumiy aytadigan bo'lsam, oila sotish, bahorda oila sotishadi, asosan oilasini 200 mingdan 500 minggacha sotishadi. Bundan daromad qilishadi. Asalari sutini sotishadi. Gulchang yaxshi kelganda perga sotishadi, gulchang sotishadi. Buni hisobiga kilosi 50 ming, 100 ming o'rtasida bo'ladi gulchangni sezoniga qarab. Men gulchang sotmaganman, shuning uchun bir oiladan qancha olinadi degan savolga javob bera olmayman. Bilmaydigan narsani bilmayman deyman. Bizda asosan asal, men o'zim sog'lig'im uchun shug'ullanaman. Bu asosiy daromadim emas. O'shaning uchun ham unaqa katta pastkaga bo'lib asalarichilikni o'sha ertadan kechgacha asalar orqasida yurganim yo'q. Daromadim boshqa. Bu kanalni ochishdan maqsadim ham odamlarga yordam berish edi. Keyin yana bitta narsa aytmoqchi edim. Shu bu kanaldan menga daromad kelmayapti. Kelishini ham kutmayapman. U faqat to'g'ri tushunasizlar, faqat o'sha nima deydi, bir savob uchun qilinyapti. Prosta buni daromadi kelganda ham o'zini mana shu xarajatlarimga ishlataman. Agar kelsa, niyatimiz bor, kelsa ishlatishim mumkin. Lekin o'ylamayman, men bunga, menga bu kanal katta daromad olib keladi deb. O'shaning uchun like bosing, obuna bo'ling, boshqalarga ham shu harakat qiling, shu boshqalar ham ertaga shu yangi pokoleniya ham mana shu videolarni ko'rib daromadini qilib millioner bo'lib ketish hammasiga ham nasib qilsin. Endi kimni pulni, daromadni niyat qilgan bo'lsa yetkizsin, savob niyat qilgan bo'lsa unga ham yetkizsin. Boshqa hech narsa deya olmayman. Yaxshi, yaxshi davom eting. Ayro bilmam nadandir zor hayronlik sana. Niye sababdim buldi bilmem keşmi giriyorluk sana. Bilsen indi yakın bu bende fenyonluk sana. Dünyada yetmez mi indi kuşku sultanlık sana. Her zaman yavdımda hey yüce avdanım var benim. Bir acayip melika sahip kıranım var benim.